Bugungi iqlim o'zgarishlari qurg'oqchilik yerosti suv sathini pasaytirmoqda. Daryolarning suvi kamaygan. Boz ustiga ayrim tadbirkorlik subyektlarining daryo o'zanlarini tozalash jarayonida ajratilgan maydonlardan tashqariga chiqishi, fuqarolar tomonidan tegishli ruxsatnomalarsiz qumshag'al qazib olinishi daryolar suvi oqimini o'zgartirmoqda. Qirg'oqlarning mustahkamligiga putur yetkazyapti. Ana shu holatlarning oldini olish maqsadida davlatimiz rahbari joriy yilning 17-yanvarida suv havzalarida noruda materiallarni qazib olishni tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzolagandi. Unga ko'ra 1-maydan boshlab respublikamizdagi 7 daryo o'zanlaridan noruda mahsulotlarni qazib olishga muddatsiz moratoriy e'lon qilingan. Muxbirimiz mas'ul idoralar hamkorligida Jizzax viloyatidan tayyorlangan lavhasi bilan mavzuni davom ettiradi. 2024 yil 17-yanvar kuni davlatimiz rahbarining suv havzalarida noruda materiallarni qazib olishni tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Hujjatda qayd etilishicha, so'nggi yillarda mamlakatimizda qurilish ko'lamining kengayishi va noruda materiallariga bo'lgan ehtiyojning keskin oshishi natijasida daryo o'zanlari, sohil bo'yi mintaqalari va suvni muhofaza qilish zonalarida noruda materiallarni qazib olish bilan shug'ullanib kelayotgan tadbirkorlik subyektlari soni ko'paygan. Shu bilan birga 2023 yil o'tkazilgan nazorat tadbirlarida daryo o'zanlarida noqonuniy qumshag'al qazib olish bilan bog'liq 303 ta holat aniqlanib, 268 nafar shaxsga nisbatan 68 milliard so'm miqdorida jarima qo'llanilgan. Shundan 42 ta holat bo'yicha 45 milliard so'm miqdorida tabiatga zarar yetkazilganligi uchun jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Tabiatga nisbatan shafqatsiz munosabat natijasida suv resurslari zaxiralarining kamayib ketishi, daryo qirg'oqlarining yemirilishi, soylarga chiqindilar to'planishi kuzatilmoqda. Sug'orish tizimlari, elektr energiya, transport va gidrotexnika infratuzilma obyektlariga zarar yetkazilyapti. Shu bois mavjud vaziyat Chirchiq, Sirdaryo, Sangzor, Zarafshon, Norin, Qashqadaryo va Surxondaryo kabi daryolarda nazoratni kuchaytirish yuzasidan qo'shimcha choralar ko'rishni taqozo etmoqda. 2024 yil 1-may kunidan Chirchiq, Sangzor, Zarafshon, Qashqadaryo, Surxondaryo, Norin va Sirdaryo daryolarida qumshag'al materiallarini qazib olishga muddatsiz moratoriy e'lon qilindi. Mazkur uchastkalarda o'zan tozalash ishlaridan chiqariladigan tadbirkorlik subyektlarini muqobil quruqlikda joylashgan karyerlarga yo'naltirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab berildi. Jumladan, muqobil qumshag'al materiallari joylashgan uchastkalarni aniqlash va ularni auksion savdolariga chiqarish bo'yicha muhim vazifa belgilab berildi. Uchastkalar yonida mahalliy hokimiyat organlari tomonidan kichik sanoat zonalarini tashkil etish va u yerga qumshag'al materiallarni qayta ishlash bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlik subyektlarini jalb qilish bo'yicha amaliy tadbir belgilab berildi. Tegishli tashkilotlar bilan daryo o'zanlarida noruda foydali qazilmalarni noqonuniy qazib olayotgan tadbirkorlik subyektlarini faoliyatini to'xtatish bo'yicha doimiy reydlar o'tkazish, o'zan tozalash ishlari bilan shug'ullanayotgan tadbirkorlik subyektlarini o'zan tozalash ishlarini yakunlagandan so'ng uchastkalarini birgalikda qabul qilib olish tizimini yo'lga qo'yish, yaqin hududlarda rekultivatsiya va biologik qayta tiklash ishlarini olib borish bo'yicha ham bir qancha vazifalar belgilab berildi. Sangzor daryosi Turkiston tizma tog'larining Oyqor cho'qqilaridan boshlanib, Jizzax viloyatining Baxmal, Arnasoy, Sharof Rashidov kabi tumanlari hududidan umumiy 198 kilometr masofani bosib o'tadi. Arnasoy ko'liga quyiladi. Prezidentimizning 2018 yil 9-iyundagi ichki bozorni qumshag'al materiallari bilan barqaror ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida sel yuvib ketish xavfi mavjud hududlar ro'yxati shakllantirildi. Xavfsiz daryo davlat unitar korxonasi tomonidan Sangzor daryosining belgilangan joylari uchun onlayn savdo tashkil etildi va daryo o'zanlari auksion g'oliblariga berildi. Mazkur suv manbasi viloyatdagi minglab gektar ekin maydonlarini sug'orish barobarida mintaqaning ekologik barqarorligini saqlaydi. Biroq 20 yillarki daryo o'zani qumshag'al qazib olish maydoniga aylandi. Hududdagi katta kichik qurilish obyektlarining ehtiyoji aynan mazkur daryo o'zani hisobidan qondirilmoqda. Afsuski, barcha tadbirkorlik subyektlari ham tuzilgan shartnoma shartlariga jiddiy rioya qilmayapti. Me'yordan ortiqcha o'zboshimchalik bilan noruda mahsulotlarining qazib olinishi daryo o'zaniga, hududdagi infratuzilmaga juda katta zarar keltirdi. Xususan, daryoning G'allorol tumani, Madaniyat va Oqtom mahalla fuqarolar yig'in hududidan o'tuvchi qismining o'zani chuqurlashdi, kengaydi. Tuya tortar kanaldan uzoqlashdi. Bu hozirgi kunda Sangzorda sathi 10 metr chuqurlashib ketdi. 2012 yillar burada shag'al olib turib, tosh maydalagich tegirmonlar qurilib boshladi. O'sha 10 yilda ichida
Sangzor daryosini juda ayanchli ahvolda keltirib qo'ydi bu toshmaydalar tegirmonlarimiz. Daryoning sathi 10 metrlarga tushib ketganligi sababli aholining xo'jalikdagi quduqlaridan suvlar chiqmay qo'ydi. Mahalliy aholining qayd etishicha, bundan 25-30 yillar burun daryo o'zani 150-200 metrni tashkil qilgan bo'lsa, bugun uning eni 600-700 metrga, ba'zi joylarda esa kilometrga yetgan. Belgilanmagan joylardan noruda mahsulotlarini qazib olinishi natijasida daryo suvining yo'nalishi o'zgargan. Aholining tomorqalariga yaqinlashib qolgan. Qirg'oqlarning zaiflashuvi, suv oqimining tezlashishi, yog'ingarchilik ko'p bo'lgan yillari sel, suv toshqini xavfini oshiryapti. Xususan o'tgan yil kuzatilgan sel Oqton mahallasiga ayrim tomorqa yerlarga zarar yetkazdi. Ekin maydonlarining bir qismi suvga g'arq bo'ldi. Men shu daryo Sanzar daryosining bo'yida turaman. Qum olish natijasida daryoning oqimi o'zgarib ketdi. Belgilab qo'ygan yerdan ziyod olib ketdi. 80 metrlik o'rniga 150 metr, 200 metr shag'aldab ketyapti. Shuning oqibatida bu yerda qurilgan beton pastga tushib, betondab ketib qoldi sel. Ana selning oqibatida mening shuncha 200 dan ziyod teram ketdi. 30-40 yerim ketdi. Bitta mening o'zimdan ketayotgan narsa bu. Qolgandan yoqda aholi ham bor. Uning qancha yeri ketdi, qancha ko'chati ketdi, qancha terak ketdi. Agar yomg'ir yog'ib sel kelaversa, hamma xavotirda bo'lib qoladi. Tuyatortar kanali ustida qurilgan ko'prik G'allorol tumanining Guliston mahallasini Baxmal tumani hududlari bilan bog'laydi. Shundoq ham muddatini o'tab bo'lgan inshoot bugun nafaqat avtomashinalar, fuqarolarni o'tib qaytishi uchun ham xavf tug'diryapti. Biroq ustunlarga zo'r g'osilib turgan ko'prik ustida harakat davom etyapti. Katta hajmdagi yuk avtomobillarining o'tishi esa vaziyatni yanada qaltis qilmoqda. Xo'sh, aytsam, ko'prikning tagidan ham xohlagan yerdan odamlar shag'alab ketyapti. Nega o'ylamayapti? Ertang ahvolimiz qanday? Ertang o'zimizga kerak narsa-ku bu. To'g'rimi? Bu narsani bitib olaversa, bu o'zimiz yashayapmiz-ku bu yurtda, axir bu vatanda. Mana shuning uchun o'zimiz ehtiyot qilishimiz kerak. Tinimsiz shag'al olinadi, lekin necha yildan beri shag'al. Mana bu yoqqa o'tsangiz, kamida 5 metr cho'kib ketgan. Ko'prik juda og'ir ahvolda, nega bunday qilasiz? Buni qurish uchun qancha milliard pul kerak davlatning hisobidan? Endi bu hazil narsa emas, lekin bu narsa. Jizzax viloyati prokuraturasidan olingan ma'lumotlarga qaraganda, o'tgan yili hamkor tashkilotlar bilan 112 ta qo'shma reydlar o'tkazilgan. 37 ta holatda noruda mahsulotlarini noqonuniy qazib olish to'xtatilgan. 103 ta holatda daryo o'zanini o'zboshimchalik bilan kovlanayotgani aniqlangan. Mazkur huquqbuzarliklar bo'yicha 99 nafar shaxsga O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari asosida 356 million so'mdan ziyod ma'muriy jarimalar qo'llanilgan. Qo'pol qonun buzilishlar yuzasidan ikkita jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Joriy yilning 4 oyi davomida 70 ta qo'shma nazorat reyd tadbirlar o'tkazilgan bo'lib, 63 ta holatda noruda materiallarini noqonuniy ravishda qazib olish holatlari aniqlandi. Ushbu huquqbuzarlik holatlariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli bandlariga asosan jarimalar belgilangan bo'lib, ekologiya boshqarmasi davlat inspektorlari tomonidan 63 nafar shaxslarga jami 227 milliondan ortiq jarima summalari qo'llanilgan. Bundan tashqari Baxmal tumani Mo'g'ol qishlog'idan oqib o'tuvchi Bog'mozor selsoyidan noqonuniy qumshag'alni qazib olganlik uchun bitta holatda yuridik tashkilotga nisbatan 3 milliarddan ortiq zarar summasi hisoblangan bo'lib, ushbu ishga huquqiy baho berish uchun hujjatlar viloyat prokuraturasiga yuborilgan. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, noqonuniy xatti-harakatlarga nisbatan qilinayotgan jarimalar miqdorining pastligi ham ayrim yuridik korxonalarga unchalik ta'sir qilmayotgan ko'rinadi. Davlatimiz rahbarining farmonida bunday holatlarga nisbatan javobgarlik choralari kuchaytirildi. Tabiatga yetkazilgan zararni 10 karra miqdorda oshirilgan holda qo'llash bo'yicha ham bandlar kiritildi. Yuqorida qayd etilgan 7 ta daryo o'zanida xavfsiz daryo boshqarmasi davlat muassasasi bilan imzolangan shartnomalarga asosan o'zan tozalashchilariga jalb etilgan 139 ta tadbirkorlik subyektlariga ogohlantirish xatlari chiqarilib, 1 may kunidan boshlab turib ularni daryo o'zanini tozalash ishlari to'xtatilishi to'g'risida ogohlantirildi. Uchastkalarni topshirishdan oldin ularda rekultivatsiya ishlarini bajarish va qirg'oqlarni tartibga keltirish va mustahkamlash bo'yicha amaliy chora-tadbirlar belgilab olindi. Mavjud vaziyat inobatga olinib, ishchi guruhning xulosasiga ko'ra, Sangzor daryosining G'allorol tumani, Madaniyat va Oqton mahallalari hududidan oqib o'tuvchi qismida o'zanni qazish to'xtatilgan. Qirg'oqni mustahkamlash ishlari olib borilyapti. Ko'rinib turibdiki, fuqarolarning, tadbirkorlik subyektlarining daryo o'zanlariga nisbatan o'zboshimchalik bilan qilgan harakati davlatga juda qimmatga tushyapti. Ekologik muvozanat buzilyapti. Ayni kunlarda Sangzor daryosining yuqori qismi, Baxmal tumani hududidan ajratilgan bo'limlarda qumshag'al qazib olish davom etyapti. Daryo ichida 10ga yaqin xususiy xonalarning 100ga yaqin og'ir yuk tashuvchi avtomashinalari, ekskavatorlar, maxsus texnika vositalari harakatlanmoqda. Biz daryodagi belgilangan joydan qumshag'al qazib olayotgan tadbirkorlik subyektining vakilini suhbatga tortdik. Bu Baxtiyor Ramilga qarashli joy, bu tindirda yutib olingan joy.
800 metr joy berilganmi? Shuni biz o'zanni tozalashimiz kerak. Hozir buni qayerga olib ketyapsizlar mahsulotlarni? Buni drabilkaga olib borib, ularga to'kib qo'yamiz. Bu ishlab chiqariladi keyin. Sizlarda me'yor bormi? Oyiga qancha, kuniga qancha qazib olishlaringiz kerak? Endi bu me'yor mana shu yerni biz tozalab berishimiz kerak. Necha metrda qancha tuproq? Bari 200 metr bo'lsa kerak menimcha. Qancha mahsulot olishlaringiz kerak? Unisini biz bilmaymiz. Qancha mahsulot olganimizni bilmaymiz. Shuni o'zlari kelib o'lchab ketadi, pul tushadi. 1-maygacha bu berilgan narsa, 1-maygacha biz shuni tozalab berishimiz kerak. 1-maydan hammasi to'xtatiladi. Shuning uchun biz shag'alni qazib olishimiz kerak. 3 yilga bizga bergan buni. Ko'p bo'lib ketmayaptimi jamlagan mahsulotlaringiz? Ha, jamlagan mahsulotimiz ko'p bo'lmayapti. U g'aram o'zamasi. Endi shunday ko'rinadi endi. Shunday ko'rinadi. Endi kim biladi, 3 yilga boradi muzaxira, 4 yilga boradi muzaxira. Imkoniyatga qarab ishlatilaveradi. Endi qavlash to'xtatilishidan xavotirdamizmi yo'qmi? Biz mana shuni olib olsak bo'ldi, yutug'imiz biz shu. Yuk ko'tarish hajmi 30, 40, hatto 50, 60 tonnani tashkil qiluvchi qudratli texnikalar sutkasiga 1000 tonna qum shag'alini daryo uzundan olib chiqib belgilangan manzillari sari otlanyapti. Achinarli jihati shundaki, ayrim korxonalar zaxira omborlarini to'ldirib, yondosh yerlar, ba'zan ekin maydonlarida ham noruda mahsulotlarini tog'ga bo'ymoqda. Ishchi guruh bilan G'allaorol tumanida o'tkazilgan o'rganishlarimiz jarayonida Bo'riyev AgroStart fermer xo'jaligining 30 sotixdan ziyod ekin maydoni payhon qilingani, unumdor tuproqqa tosh to'kilayotgani aniqlandi. Mazkur yerning toifasiga aniqlik kiritildi. Haqiqatan ham g'alla maydoni ekani ma'lum bo'ldi. Vaziyat yuzasidan G'allaorol tumani hokimi o'rinbosari va Davlat kadastrlar palatasining G'allaorol tumani filiali mutaxassisidan izoh so'radik. Ular holatga munosabat bildirishni o'zlariga yeb ko'rishmadi. Holatni Jizzax viloyati prokuraturasi nazoratga oldi. Dastlabki surishtiruvlar boshlandi. Mahalliy aholining qayd etishicha, og'ir yuk avtomashinalarining yo'llarda harakatlanishi asfaltni buzyapti. O'nqir-cho'nqirlar paydo bo'lyapti. Ayniqsa, G'allaoroldan Baxmal tumanining tog'li hududlariga olib boruvchi yo'lning 60 kilometrdan ziyod qismi muddatidan avval yaroqsiz holga kelib qolgan. Baxmaldan G'allaorolgacha bo'lgan 80 kilometr yo'l juda ayanchli ahvolda. Masalan, Boyqo'ng'ir qishlog'idan G'allaorolgacha 2,5 soat, 3 soat yuramiz. Qilingan asfaltda ham shag'al tashiga mashinalar rasvosini chiqarib tashlagan. Yomg'ir qorda umuman yurib bo'lmaydi-da. Mahallalar ichida joylashgan tosh maydalash sexlarining shovqini aholining tinchini buzayotgan, og'ir yuk avtomashinalardan chiqayotgan chang, to'zonlar kishilar salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan ekan. Chang to'zon ko'tariladi. Bolalarimiz yo'tal, mana shu qishdan yo'tal bilan chiqib, rosa qiynalyapmiz-da. Yo'tal o'zim tibbiy xodimman. Laringit, laringospazm, bronxit, bronxial astma, mana shu kasalliklari bor bemorlarda juda qiyin bo'lyapti. Changning ta'sirida bu yilda hisobiga ko'paydi. Shovqinli yo'llarimiz maydan kelib turadi ovozi. Katta texnikani yurib o'tayotgani tinchlik kamroqdi. Bu muloqotlardan ma'lum bo'lyaptiki, sarosimaga tushgan tadbirkorlar belgilangan muddat ichida ajratilgan o'zanlardagi mahsulotni imkon qadar tezroq tashib ketishga intilmoqda. 3-4 yillik zaxirani yaratib qo'yishmoqchi. Xo'sh, ularning bunday ish tutishlari, xavotirlari qanchalik asosli? Sarosimaga tushish uchun asos mavjud emas, chunki farmonda belgilab berilganidek, bugungi kunda quruqlikda noruda materiallari, zaxiralari mavjud uchastkalar aniqlanib, Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax va Toshkent viloyatlarida 30dan ortiq uchastkalar auksion savdolariga joylashtirilgan. Daryo o'zanda noruda materiallarni qazib olish bilan shug'ullanayotgan tadbirkorlik subyektlari bemalol mana shu uchastkalarga auksionda qatnashib, o'zlarining faoliyatini quruqlikda davom ettirib ketishlari mumkin. Bugun tabiat, borliq bilan hisoblashish, ekologiyaga munosabatni mutlaq o'zgartirish, xatolarni takrorlamaslik vaqti keldi. Mazkur yo'nalishda jamoatchilik nazoratini kuchaytirish, fuqarolarning daxldorlik hissini yanada oshirish taqozo etilyapti. Tabiatga qilingan har qanday xuruj javobsiz qoldirilmasligini his etsak, buloqlar sersuv bo'ladi, daryolarimiz to'lib oqadi, barchamizning, kelajak avlodni ham rizq nasibasi ziyoda bo'ladi.